Akajon, telefoningizdan bitta telefon qilib olsam bo'ladimi? Mayli. Ko'tarmadi. Rahmat katta. Mayli, mayli. To'rt qadam qoladi yetishga senga, jonim, to'rt. Yo'q, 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 bu bo'lmaydi. Alo. Alo, Qo'y, eshitaman. Telefon bo'lgan ekan mana shu nomerda. Ha, boya bitta qiz telefon qilgandi, ko'tarmadingiz. Gulimi? Yo, bilmadim aka, ismini so'ramadim. Kayfiyat qanday edi? Kayfiyatini qayerdan bilaman, aka? Ha, bo'pti. Bo'pti aka, xo'p. Yugur, yor, xafa qilma yoringni. Ya, ya, akam akasi ko'magan desam, yaxshi chiquvdi-ku o'sha. O'shani ayt. Alo. Boyagi qiz qanaqa kiyimda edi? Ha, aka, man esimda yo'q. Voy. Bo'yi necha edi примерно? Aka, qizimsiz, man bo'yini o'lchamayman, линейка m yo'q-ku. O'zi nechinchisiz? 92 man. Ha, uylanganmisiz? Ha, uylanganman, ha, nima edi? Ha, ismingiz nima? Bobur. Ha, bo'pti, Bobur, gaplashamiz. Tavba. Ha, Bobur, nima ish qilasan o'zi? Aka, mani Inart degan do'konim bor. Oynaga onyx tosh bilan мрамор ni teksturasini tushirib beramiz. Dizayningizga qarab xohlagan rasmingizni, xohlagan rangingizni qilib beramiz, akajon. Qayerda ishlab chiqarasizlar uni? Ha, o'zimizni Imzo zavodida ishlab chiqarilyapti, aka. Narxi qanday? Aka, narxi toshlardan 2-3 barobar arzon, lekin o'shani effektini beradi. Размер bormi qalaga? Размер i, aka, 6 metrdan 280 metrgacha hech qanaqangi стык larsiz tekis qilib qo'yib beramiz, aka. E, boyagi qiz poshna kiyganmidi yo past oyoq kiyimdamidi? Oyoq yalang edi, onasini ham. Oyoq yalang edi. Menga telefon qilmang вообще ya. Тупой. Ha. Bobur, mani qizim nima aynan sani telefoningdan telefon qiladi? Bilmayman, inson, bilmayman. Og'zingni ko'tarma manga, san ikkalangni o'rtangda nimadir bor. Bo'lmasa telefon qilmasdi. Qayerdasan hozir? Mani do'konim Navoiy ko'chada, Milliy teatrning ro'parasida. Bo'ldi, hozir boraman, aka, nimadir topsam yirtaman ikkalangni ham. O'ldi. Baquvvat bola bo'lsa kerak, ha. Yirtaman ikkalangni ham. O'ldi. Odamlar nima deydi? Odamlar nima yeydi? Menikini yeydi, ha. Shu ko'ngli she'r chiqadimi hozir? Bobur! Bobur kim? Nima? Man Gulini yigitiman, hozir telefonda gaplashgan. Ey, chirri! Masalan, ovozingni eshitib Silvestr Stallone deb o'ylabman. Bitta ur, san mani shoirim uradi. Bobur! Nima Bobur? Nima, sen katta odam deb o'ylaman. Yana bitta uray. Ur, ur uradi.